Sizlar bilan yana bir bu endi ikkinchi qism. O'tgan safar ko'rdinglar, нож tushirib qo'ydik. Xo'p, bitta shundan ochamiz, keyin sizlarga reklama qilishim kerak Telegram kanalimni. Sababi o'tmayapsizlar. Telegram kanalda har kuni promokod tashlayapman, jigarlar. O'tib olsanglar bo'ladi, nimaga o'tmayapsizlar? Qaranglar. Oson narsa mana. Ey, YouTube'ga kirasizlar. YouTube'ga kirib, поиск ga, jigarlar, Blazer deb yozasizlar. Mana birinchida kanalim chiqib keladi. Shu kanalda ana havolalar bor. Shu havoladan mana Telegram kanaliga kirsanglar, jigarlar. Telegram kanalda har kuni case qilyapmiz. Keyin yana nima qilyapmiz? Aytaymi? Promokodlar tashlayapman, bolalar olyapti. Mana shu bizni kanal Blazer Power. O'tib olinglar, jigarlar. Shu har kuni promokod beryapman. Hamma olib ishlab yotibdi, buldiribdi, yuz yechib yotibdi. O'tinglar sizlar ham. Bo'lmasa biz 3000 balansga open case boshladik. Bu tekin akkaunt, default akkaunt, yangi ochgandim. Yangi akkauntga omad kelib shunchalik qilib qoldik, jigarlar. Endi bunga maksimalniy yaxshiroq open case qilish niyat bor. Shu keyslardan qani, kommentariyaga keys yozib ketinglar, yoqtirgan keyslarni albatta ochishga harakat qilaman. P90 yoki manaqa bokslardan berib yuborsa, чёткий bo'lardi. Minus emasmi bu? Ye, oqizib yubordi. 83 199 ga ochdim lekin. Maylimi? Qani, bismillah. Riski double. Bitta ber, chiqib ketaman. Ey, yana shumi? Мусор berib yotibdi. Xo'p, keyslar aylantirishimiz kerak, yaxshiroq narsa tushadi shunda. Kahunari degan keysni ham ochib ko'raman. Birinchi g'azabniki ochib olaydi, гнев nikimi. Shundan bittalik ochib ko'rish kerak. Qani? Kichkina hafta, bismillah. Layk bosgan bo'lsanglar, yaxshiroq narsa tushadi mana. 1% ekan moli. To'xtachi, nechi bu? Yaxshi, 400. Ozgina plyus. O'rtancha hafta bitta ochib ko'raylik. Cho'ta beradiganga o'xshaydi. Qani, bismillah. O'rtancha hafta ochdik, 3% mana. Qaranglar, foizlar ko'p. Lekin tushmayapti-da, voy, o'tib ketdi, maraz. Мусор ekan, 100 ekan. Eng yomonini berdi. Nimaga kirib olaman? Joylat olib. Katta tavakkal, risk. Shu keysdan endi yaxshiroq narsa chiqib ketmasak bo'lmaydi, jigarlar. Plyus bersa bitta-hamda. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Ber anaqa narsalaringdan ber. Nechi bu stiker? Uy, бля! Uy, 14 ming, jigarlar, uy. Voy, voy, onasini emsin. Nechi pul turishini bilasizlarmi? 0.03% ekan. Uy, bu UC'da qancha bo'ladi? 14 ming balans. UC'da jin. Voy, бля. Voy, buni puliga bir 600 ming yo 1 millioncha pul ishlasa bo'ladi buni sotib. Tez layk bosinglar videoga. Shu videoga tez layk bosmasanglar bo'lmaydi. 14 ming 0.03% narsa tushdi. Ko'rdinglarmi, jigarlar? Qani, bismillah. Mersdan ham ochib ko'raylikchi shu Mercedes keysini. Voy, бля, 14 ming. Minusmi? Plyus ekan. Jigarlar, офигеть narsa berib yubordi-yu. Qani, bismillah. Yana bitta ochaylik. Voy, блин, open case bomba bo'lyapti-yu. Kimga shunaqa omadli open case kerak? Tez Telegramdan aloqaga chiqaringlar. 297, ну mayli. 14 ming berib yubordi-ya. Voy! Bilyard. Nimalar qilib qo'ydim, jigarlar? Вообще omadli open case voy. Layk bosmasanglar bo'lmaydi, qani, bismillah, shundan ham bitta yaxshiroq narsa olib ketaylik, shundan ham qolgan balansimizga ham. Yo, omadni ishlatib qo'yibmiz hammasini. 381, 430 ga ochdikmi, yana bitta ketadigan. O'rta hafta bosaveramiz. Bismillah. Jigarlar, вообще имба bo'ldi open case. Yaxshiyam video yoqqanim. Voy бля. Bo'ldi, oqizsa ham oqizaversin, menga вообще farqi yo'q. Chunki 14 mingimiz bor bizni. Tushunyapsizlarmi? Давай shuni 300 ga qo'yamiz. Voy. O'zimga kelolmayapman. Qani, bismillah. Uy, o'tdi. Yaxshi, 50% o'tib ketdi. Xo'p, jigarlar, videoni shu joyda o'z nihoyasiga yetkazaman. Hammanglarga xayr. Короче, open case bomba bo'ldi. Voy, блин. O'n qaranglar, nima tushirib olganimni. Hammaga xayr, jigarlar, yana yangi qismlar chiqadi albatta. Layk, obuna bosib qo'ysanglar bo'ladi albatta. Hammanglarga rahmat, jigarlar, joninglar sog' bo'lsin.